Oh, anchadan beri qishloqda yo'q edim. Hammaga salom, mening ismim Alex va yangi videoga xush kelibsizlar. Nihoyat men o'zimning 13-qishlog'imga qaytib keldim va nimagadir nima, житель lar, bu yerda nima bo'lyapti? Oh, Alex, qaytib kelganing yaxshi bo'ldi. Tushunmadim, uyimni kim buzdi? Hoy, janob politsiyachi, yordam beringlar menga. Bu nimasi, mer, nega uyim buzilgan, tushunmadim. Ha, shunchaki yo'q vaqtingda. Da, tomni ushlab turgan yog'ochlar sinib ketdi. Shundaymi, житель lar? Ha, judayam chirib ketgan ekan. Chirib ketgan, aqldan ozish mumkin endi. Endi men uysiz qoldimmi? Yo'q, hamma narsamdan ayrildim. Endi nima qilaman? Hey, xavotir olma, uyingni ta'mirlab berishadi. Tekshiruvlar tugagandan so'ng. Tekshiruvlar? Ha, balki kimdir ataylab qilgandir. Tergov deganlardek. Ha, tushunarli. O'zimga как раз yangi instrumentlar olib kelganim, lekin bularni hammasini tuzatishga ishlataman shekilli, jin ursin. Eh, balki biror yeri sog' qolgandir, a? Yo'q, derazalar ham sinib ketgan. Orqa tarafdan ham sog' joy qolmabdi. Aqldan ozish mumkin. Endi qanday qilib yashayman, житель lar? Hech qisi yo'q, usta kelgan, tuzatib beradi. Bu albatta yaxshi, lekin usta qani? Men shu yerdaman. O, assalomu alaykum. Va alaykum. Xullas, uyni ta'mirlash 10 ming dollar bo'ladi. Nima? 10 ming dollar? Axir menda uncha pul yo'q. Ha, lekin uyni ta'mirlash shunday bo'ladi. Lekin men uyni bor yo'g'i 100 ming so'mga olgandim. Yo'q, men ustaman, men yaxshiroq tushunaman. 10 ming dollar bo'ladi. 10 ming dollar, aqldan ozish mumkin. Nima, men o'zimni sotishim kerakmi? Qishloqni sotsam ham bo'lmaydi. Bo'ldi, men bu yerda yashayman. Menga farqi yo'q. Uh, житель lar, uzr. Bu yerda yashash mumkin emas. Bu yer juda ham xavfli hudud. Ha, bilib turibman, axir bu yerda sog' joy qolmagan. Endi qanday Xavotir qilib olma, tirik Alex, qolaman? men senga yordam beraman. Qanaqangi yordam bermoqchisan, житель? Mana uyim buzilib ketgan, tuzatib berasanmi yo 10 ming dollarmi? Yor, hammasini aytaman. Bo'la qol, житель, qulog'im senda. Xo'sh, men senga do'st sifatida yangi uy qurib beraman. Yangi uy? Rostdanmi? Ha, xuddi shunday zo'r bo'ladi, ishonaver, o'zingizdan ham zo'r. Ha, katta rahmat. Xo'sh, ta'mirlash ishlari va pul yig'gunimizcha bemalol yashashing mumkin bo'ladi. Katta rahmat. Hozir esa borib damingni olaver. Damimni olay. Ha, endigina mazza qilib shaharga kelganda damimni olaman deganda uyim buzilib ketdi. Aqldan ozish mumkin, lekin oh, yomon, mana bularni ham qo'yib tashlashganicha. Xullas, житель lar, hozir menga do'stim yangi uy qurib beradi. Bu joyga balki yana yasharman, ammo avvalgi bu yerni tuzatish kerak. Ha, mayli, narsalarimni olib olay. Pechka menga kerak bo'ladi. Xo'sh, qarshi emassizlar degan umiddamiz. Yo'q, olaver. Okey, xo'sh, eshik ham albatta kerak bo'ladi, chunki yangi uyda, menimcha yangi uyda eshik bo'lsa kerak. Axir житель do'stim ahmoq emas. Xo'sh, mana bu yerda narsalar bor edi. Oha, quti sog' qolibdi, lekin ichida hamma narsa o'z joyida emas, g'alati. Ha, mayli, bo'pti, житель lar, men hozir ketdim. Vaqtinchalik uy qurib berishadi menga. Ungacha esa o'rmonda dam olaman. Qanchadir vaqt o'tgandan so'ng qishloqdagi o'rmonda. Yaxshi, endi daraxtni chopishni boshlayman. Ajoyib. Balki o'zim ham uy qurib olarman. Hoy, Alex, hammasi tayyor. Yo'q, rostdan shuncha tez hammasini tayyor qildingmi, житель? Ha, ketdik orqamdan. Oh, aqldan ozish mumkin a. To'ppa-to'g'ri. Ko'rsang rostdan ham aqldan ozsa, shunchalik zo'r uy bo'ldiki. Oh, житель, ichim qizib ketyapti. Qanchalik zo'r uyni tayyorlab qo'yganingni ko'rmoqchiman va u ko'ryapman, balkoni bor ekan, juda ham zo'r, kattagina Faqat bo'lsa pastga qarab, kerak. syurpriz. Oh, men hozir qani. Oh. Xo'sh, Alex, uy senga yoqdimi? Qara. Ё-моё, aqldan ozish mumkin, житель, nima? Noutbuk. Ha, кровать. Житель, hozir men u yerga qanday kirishim kerak? Shuni aytarsan balki, ha? Ha, emaklab. Emaklab, aqldan ozganmisan, axir boshimni urib olaman. Ha, men ham 2-3 marta olib bordim. Ё-моё, qani tepaga chiqib ko'raychi balkonga. Bu yerga hozir, ё-моё, hozir yopib qo'yganim ma'qul yoki mana bu yerga yog'och qo'yaman, chunki loy oyoq bilan kirishni istamayman uyni ichiga. Jin ursin. Axir bu uy bor yo'g'i bir blok. Ha, shunchaki bo'ying qanchaligini unutib qo'yibman. Bo'yim qanchaligini, житель, aqldan ozganmisan yoki hazillashyapsanmi? Ha, yo'q, bu yerda yashay olmayman. Boshqa ilojing yo'q. Bilib turibman, jin ursin. Eh, mayli, qani ko'raychi, balki yomon emas. Unitaz ham bor ekan. Так, qani. Так, стоп, житель. Ha? Sen qanaqasiga yarimta versak, yarimta sandiqlar qilding? Ha, qora afsun yoki fokus. Fokus, ha, zo'r. Xo'sh, senga yoqdimi? Ha, lekin bu yerda yashashni iloji yo'q, tiqilib qoldim-ku, jin ursin. Men ham 1-2-3 marta tiqilib qolgandim. Ha, bu nima bo'ldi? O'yinchoq, zerikmasliging uchun. Aha. Bu yerda аптечка ham bor ekan, yo'qolib qoldi. Yo'q, аптечка yo'qoldi, hoy. Ha, hech qisi yo'q. Kerak bo'lib qoladi senga, boshingni urib olganda. Aqldan ozish mumkin, житель. Eh, uyni shu bir blokgina baland qilsang bo'lmasdimi? Endi bu yerda qanday yashayman? Bilmasam. Tez qaytarib qur. Nima, qaytarib qura olmayman. Endi tepaga chiqib ko'raman. Qani, bu yerda balki biror nima. Tepa lekin yomon emas, qishloq yaxshi ko'rinib turar ekan, ammo bu yerim kichkinagina tor joy, aqldan ozish mumkin. Endi shu yerda nahotki yashashga to'g'ri keladi. Qani qochchi. O, yaxshi-ku, qara, qishloq kaftdek ko'rinadi. Ha, lekin men bu yerda yashayman. Bo'ldi, tush bu yerdan. Hop, urish shart emas. Aha, qaytib kelaman bu yoqqa. Uchun albatta rahmat, lekin men bunaqangi uy bo'ladi deb o'ylamagandim. Yashab bo'lmaydigan tor, kichkina, mana buni olib tashlasammikin? Ha, bu uyda yashashga majburman endi. Житель, sen qanday tasavvur qilibsan bu uyda yashashimni? Bilmasam, harakat qilib ko'r. Nursin, nima deyishni bilmayman. Shunchaki sen uchun so'z yo'q. Menga eshik kerak bo'ladi. Dinamit hozir portlatib yubораman. A qayerda yashaysan keyin? A, Nursin, житель, shunchaki meni dahshatli ahvolga solib qo'yding. Bu yerda umuman, так, стоп, bu unitaz. Nursin, bu yosh bolalarnikimi, горшок mi, bu nima balo? Bunga men qanday sig'aman? Житель, hozir portlatib yuborgan bo'lardim, lekin ah, житель, hali uyimni tuzatib olay, mendan ko'rasan. Menimcha, bu meni trolling qilyapti. Житель, bu hazil, lekin menga hozir нормальный uy qilib bersin, shundaymi? Afsuski, shu yerda yashashga majbursan. Yo'q, e, ha, Nursin, hali ham ishongim kelmayapti. Bu yerda emaklab sirpanib, Nursin, hech bo'lmasa gilam bor ekan, bu yerda esa, ah, oh, bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Kichkina uyda judayam ko'p vaqtni yashab o'tgandan keyin. Kim? Chiq, chiq, Alex, bu yerda bir yangilik bor. Qanaqangi yangilik? Shunchaki uyingni tuzatishdi. Tuzatishdi? Ha, kel. Yo'q, e, rostdanmi? Ha, xuddi shunday. Mer seni kutyapti. O, nihoyat bu kichkina uydan nihoyat chiqadigan bo'ldim, житель, bo'ldi. Hozir. Qani, ketdik, ketdik. Oha, uzoq kutgandim buni. Aha, qani ko'raylikchi, nimalar bo'lyapti ekan u yerda. Hammaga salom yana bir bora va nihoyat uyim tuzatishibdi. Ana bu uyda bir hafta yashashga to'g'ri keldi va faqat bu emas. Житель lar. Ha, yoqdimi? Aqldan ozganmisan? Bittasi yetmadimi kichkina uyni? Axir qanday yashayman bu yerda? E, biz seni shunchaki bo'yingni adashtirib qo'ydik. Bo'yimni adashtirib qo'yish, Nursin, axir Minecraftda hamma odamlar teng bo'yi, bir blokda yashashim kerakmi yana? Ё-моё, lava. Aqldan ozish mumkin, hattoki tomga bittagina narvoncha ham qo'yishgan. Ay, ё-моё, yana shunaqangi katalakdek uy. Oh, nima deyishni bilmayman. Menda shunchaki gapirishga gap yo'q. Житель lar, yana yarimta narsalar. Oh, yarimta narsalardan ko'nglim ayniy boshladi axir. Axir ular juda ham kichkina, ishlatish noqulay. Xo'sh, bo'ldi, bo'ldi. Житель lar, men bu yerda yashamayman, men qishloqdan ketaman. Men sizlarga aytgandim-ku, ikki blok qilishimiz kerak deb. Ha, mayli, hozir qilib tashlaymiz. Alex, xavotir olma. Давай, давай, tezroq uyimni tuzatinglar, o'z holiga keltiringlar. Bo'ldi, bo'ldi, Alex, xavotir olma. Hammasi hozir чётко bo'ladi. Men senga aytyapman, ikki blok qilib uyingni ko'tarib beramiz. Ha, mayli, uch blok. Bo'pti, janob житель, kutaman hammasini. O'zi shundoq ham uyim uch blokida, tezroq bo'linglar, xo'pmi? Hop, hammasini to'g'rilaymiz. Aha, kutaman. Bilasizlarmi, menimcha bular o'zlari hammasini buzishgan uyimni, biror nima tajriba qilishmoqchi bo'lganmi yoki mashina bilanmi? Shuning uchun ham tuzatib berishmoqchi, qaytarib hammasini o'z holiga. Ajoyib. Voy, Alex, shu yerdamisan? Ha, shu yerdaman. Ko'rinmayapti bu yerdan hech narsa. Hozir tushyapman. Tezroq bo'l, uying tayyor bo'ldi. Oh, umid qilamanki, bu safar hech qanaqangi syurprizlarsiz. Ha, xuddi shunday. Boraveraymi? Ha, boraver. Umid qilamanki, hammasi o'z joyida va uyimni to'g'irlashgan. Do'stlar, hammaga yana bir bora salom va nihoyat uyimni tuzatishganga o'xshaydi. Bu safar hammasini o'z holiga keltirgan bo'lishsa bo'lgani, bo'lmasa rostdan ham qishloqdan ketaman. Ё-моё, o'zimni uyimmi? Ё-моё, aqldan ozish mumkin. Nahotki? Mana, hammasi tayyor. Uh, katta rahmat, qadrdonlar. Uyimni to'g'irlab bermasangiz nima qilardim? Hayronman. Hammasi o'z joyida: stol, stul, pechka, faqatgina narsalar solishga sandiq ekan, lekin hech qachon o'zim tuzatib olaman. Bu yerda teshik bor ekan, nima? Blok yetmay qolganmi? Uyni mana bu tarafi ochiq qolibdi. Ha, qayoq? Orqa tarafi ana bu yerda. Ha, o'zing tuzatib olarsan. Ha, hammasini o'z joyiga keltirganingiz uchun ham katta rahmat. Shuning uchun ham mayli, ortiqcha жалоба qilmayman. Hammasi uchun rahmat, житель lar. Bo'ldi, endi ketishlar mumkin. Men dam olmoqchiman. Nihoyat belim og'rimaydi endi. Ha, do'stlar. Ah, ajoyib. Kattalikda uyda yashashni umuman iloji yo'q edi. Свет ni esa o'rnatishmabdi. Aqldan ozish mumkin. Bilasizlarmi, endi shunchaki merni uyidan fakel olib kelamanda qo'yib qo'yaman. O, salom, житель, salom, xullas, Alex, quloq sol, yur, bir narsa ko'rsataman. Nima ko'rsatmoqchisan? Judayam zarur, yura qol. Xo'p, o'zi nima? Xullas, uyimni suv bosib ketganda, aha, lekin bosib ketmadi. Bosib ketmadi? Ha, chunki hamma suv pol tagiga kirib ketdi. Keyin qarasam, u yerda yer to'la bor ekan. Yer to'la? Ha. Topchuni ichida nima bor? Nima bor ekan? Hozir ko'rasan. Aha. Ё-моё, житель, bu nima? Sen manyakmisan? Yo'q, bular hammasi meniki emas. Yo'q, ha. Men o'zim hayronman. Bu yerda skeletlar, bosh suyaklar, qon. Endi nima qilamiz? Agar hozir politsiya chaqirsak, hammasi bo'yningga qoladi. Ha, lekin u hamma biladi, axir men yaxshi yigitman. To'g'ri. Endi nima qilamiz? Bilmasam, Nursin, aytgancha sandiq ichida qandaydir daftar ko'rgandek bo'lgan, lekin men o'qishni bilmayman. O'qishni bilmaysan? Ha. Ha. Так, ё-моё, qurollar, suyak, hamma yoqda. Так, qanaqangi yozuv bor ekan bu yerda? Menga ham juda ham qiziq. Xo'sh, yordam bering. -123 610 -227 koordinatalar. Ha, qayoqda ekan? Ancha uzoqda qishloqdan. Nima qilamiz? Boramizmi? Borsak yaxshi bo'lardi, balki rostdan ham kimgadir yordam kerak. Ha, lekin qayerdan bu yerda paydo bo'lib qoldi ekan? A, bilmasam. Qiziq, qiziq, aynan shu yerda sandiq ichida. Yana bu yerda jinoyat qurollari, boltalar, go'sht maydalagich, nima o'ylaysan? Nimalar qilishgan bu bilan? Oh, o'ylashga ham qo'rqaman. Ha, to'g'ri. Aqldan ozishi mumkin. Men esa umuman bormagan bo'lardim iloji bo'lsa. Ha, men ham. Xo'sh, hozir men obunachilar bilan maslahat qilib olishim kerak. Jin ursin, chiqolmayapman. Ё-моё. Hozir, ah, так, mana. Bo'ldi. Qadrli obunachilar, nima deysizlar? O'sha yerga borishimiz kerakmi житель bilan yoki shu yerda tinchgina qishloqda qolib politsiya chaqirganimiz ma'qulmi? Chunki bu juda ham yaxshi житель va bunaqangi ishlar qilishi mumkin emas. Agar politsiya kelsa, uni aniq qamashadi, chunki ular tergov qilishni yoqtirishmaydi. Bo'ldi, xayr.